Sirdaryo viloyatidagi yuz bergan tabiiy hodisa oqibatida zarar ko'rgan aholiga birlamchi ehtiyoj mahsulotlari hamda oziq-ovqat mahsulotlari ortilgan avtomashinalar karvoni Qo'shgubir tumani hokimligi tomonidan insonparvarlik yordami sifatida yuborildi. Sirdaryoga yordam aksiyasi doirasida amalga oshirilayotgan ushbu ezgu harakatga sektorlar rahbarlari, tumanning tashabbuskor tadbirkor fermerlari, korxona va tashkilot rahbar xodimlari, ko'ngilli insonlar bir so'z bilan ta'rif etganda saxovatli, mehr-muhabbatli, himmati baland, qalbi daryo insonlarimiz o'z hissasini qo'shmoqdalar. Tikuvchilikka ixtisoslashtirilgan Fayz xususiy korxonasi tomonidan ham 6 million so'mlik choyshab va kiyim-kechaklar, tibbiy niqoblar amaliy yordam sifatida xayriyaga hissa bo'lib qo'shildi. Sirdaryo viloyatidagi favqulodda holatni ko'rib, bizlar mana shu korxonamiz bilan birgalikda shu saxovat aksiyasiga qo'shilish maqsadida hozir mana yosh bolalarning kiyimlarini, ayollarning kiyimlari, hamina erkaklarning kiyimlari, ko'rpa, to'shak va shunga o'xshagan mayda tayyor mahsulotlardan hozir bizlar ham o'zlarimizni yordamimizni beryapmiz. Sirdaryoga yordam aksiyasida biz ham faol ishtirok etamiz. Qo'shko'prliklar tomonidan ko'rsatilayotgan mazkur insonparvarlik yordami albatta bir maqsad yo'lida. Sirdaryolik vatandoshlarimizga yordam ko'rsatish, og'irini oz bo'lsa-da yengil qilish, shu bilan birgalikda kechayotgan sinovli kunlarda bir yoqadan bosh chiqarib, yarasiga malham bo'lishni ko'zdan tutadi. Bugungi karantin sharoitida favqulodda hodisa yuz berib, Sardoba suv omboridan suv chiqishi oqibatida qiyinchilikka duch kelgan yurtdoshlarimiz albatta bunday og'ir kunlarni hamjihatlikda, birdam va og'izbirchilikda biz bilan birga yengib o'tadi. Men nima uchun boshiga tashvish tushgan insonlarga yordam qo'lini cho'zmasligim kerak deya shijoat bilan aksiyada ishtirok etayotgan Yoshlar ittifoqi Qo'shko'pir tuman kengashi ham ayni vaqtda faollik bilan harakat qilmoqda. Mana bugun biz Qo'shko'pirliklar ham Sirdaryoga yordam aksiyasida faol qatnashmoqdamiz. Bu aksiyada faol yoshlarimiz, yoshlar yetakchilarimiz, o'qituvchilarimiz juda ham faol ishtirok qilmoqdalar. Aziz sirdaryoliklar, Qo'shko'pir xalqi siz bilan. Siz yolg'iz emassiz. Aziz qadrdonlar, o'zbekistonliklar, vatandoshlar, hammangizga mana shu kelayotgan bu balolardan, ofatlardan Allohimni o'zi saqlab, Xudoim hammangiz bilan birgalikdamiz. Hech qisinmanglar. Navo yetmaydigan bo'lsa yetirish harakat qilamiz. Xudoga shukr, mana bizlarni Qo'shko'pirliklar ham har kim o'zini qo'lidan kelganicha yordam qilish harakat qilib turibdilar. Bizlar ham oilamiz bilan birgalikda hamdardmiz sizlarni ko'rib turgan bu talafotlaringizga. Sirdaryolik vatandoshlarimizning boshiga tushgan tashvishdan kechalari uxlolmayotgan, kunduzlarida orom bo'lmagan, bir burda nonni tishlasa-da uni yutolmayotgan saxiy xalqimiz, ko'ngilli insonlarimiz ham ushbu aksiyada o'z tashabbuslari bilan ishtirok etmoqdalar.
yo'llar uzun, masofa uzoq, manzil olis. Kimnidir tanimiz u, kimlardir notanishdek tuyuladi go'yo. Yaxshi kunda qalbimiz quvonchga to'lib, dilimiz yayrab ularning yonida turib, xursandchiliklarga hamroh bo'lamiz. Garchi bir-birimizni yaxshi tanimasak-da, boshga tushgan oxir damlarda negadir yordam berish ilinjida shoshib qolamiz. Bexosdan ko'nglimiz bo'shab, ko'zimizga yosh oladi. Har birimizni esa qon-qonimizga, jonimizga singib ketgan mana shunday rahimdilligimiz, mehribon va saxovatli ekanligimiz har qanday vaziyatdan qutqara oladi. Sirdaryo, qo'shko'pirliklar sizlar bilan, siz yolg'iz emassiz. Sirdaryoliklar, qadri baland vatandoshlar. Qo'shko'pirliklar siz bilan. Qo'shko'pir tuman hokimligi axborot xizmati.